Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Baliq ovi ishqibozlari. Miyot. Buni o'zini bo'ylasi bor. Zafar Brat degan. Xo'sh. Juda ham yaxshi ish beryapti. Buni juda ko'pchilik ishlatib ko'rgan. Hech kimga sir emas. Bu mix tutti frutti. Qovun, ananas shunaqa ta'm beradi. Buni ham o'zini bo'ylasi bor. Bo'ylasi bilan birga ishlaganda yaxshi ish beradi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu telefon nomeri. Kimga qiziq bo'lsa mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana 99 811 04 77. Mana shu nomerni saqlanib turib Telegram lichkamga yozib qo'ysangiz, gruppaga qo'shilib olasiz. Mana kimga qiziq bo'lsa, klubninkaligi bor. Miyoti bor. Buni ko'pchilik qanday ishlatishni biladi. Agar baliq ovga borganda mabodo shu nomerga aloqaga qilsalaring, aloqaga chiqsalaring ko'p narsalarni yoki Telegram gruppamga qo'shilib olasizlar. Mana shu nomerga qo'ng'iroq qilib, Telegram gruppamga o'tib olishlaring mumkin. Ovdagilarga omad. Lekin ko'p do'konchi akalarimizdan uzr so'rab qolaman, juda ham yetkazish qiyin bo'lyapti. Buni tan olish kerak. Meni zavodim yo'q o'rtoqlar, shu kam-kam bir kunda 200 pachka, 300 pachka qilamiz. Yetkazish qiyin bo'lyapti ochig'i. Shu vaqti-vaqti bilan o'chirdim, yetkazib berishga harakat qilamiz. Ovdagilarga omad.